Azizlarim, boya ko'k pamildordan narsa qilaman dedim-u. Qattiqlari ham chiqdi-da, ko'k mamlaqa. Ancha-muncha chiqdi. Mamlaqa ko'k pamildor. Katta qilib to'radim, qarang. Qattiq-da. Buni tuzlaganga o'xshab bankalarga yopib qo'ymoqchiman. Tuzliroq qilib. Short aralashtirib qo'yaman-da, 1 soat sokini chiqarib turadi. Keyin bankalarga solib, suvga silizavat qilamiz. Bungacha tuz soling, hozir ko'rsatay. Mana tuz solaman. Bitta qoshiq. Men bu nimalarni hozir aralashtirib yuboraman. Peris yarim kilo qizil peris, ko'k peris. Bitta soldim. Yana bitta solaman. Keyin tayyor bo'lganda yana bir ko'ramiz. Bular menimcha kam. Mayli, sho'r bo'lib ketmasin, keyin ko'ramiz. Endi shakar solamiz. Shakari ham shu 1,5 qoshiqcha solamiz-da. Shakar soldim. Endi buni aralashtiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Piyoz aralashtiramiz. Piyoz yeri qilib to'g'radik mana. Asa zo'r chiqadi. Bultur qilgan edim. Kelinim ishxonasiga olib borsa, "Voy, menga ham qilib bersinlar" debdi. Voy, o'z-o'ziga qilaman, qo'ying. Endi unaqa zakaz oladigan yoshda emasman dedim. Mana. Bu aralashtiribman-da hozir ikkita qo'lim bilan. Keyin qo'yib qo'yaman 1 soat, 1,5 soat ham turadi. Namozlarimni o'qib olib, keyin chiqaman. Hozir ko'klarni ham solib aralashtirib qo'yaman. Keyin ko'rsataman, azizlarim. Ana o'rtoqlar. Ko'klarni soldim, petrushka bilan ukrop. Anaqa, men bu rayhon soldim. Juda ko'p emas. Lekin hidi chiqadi, mazasi chiqadi. Hozir yana aralashtirib, yana qo'yib qo'yaman. Bitta narsa esimdan chiqyapti. Bitta cho'mich to'la qilib semichka yog' soldim. Bu ham maza kirgizadi. Garimdori qo'shdim, bitta garimdori maydalab oldim. Qarang, asal chiqyapti, asal. Vasha zo'r. Hozircha 4ta 1,5 litrli, bu yerda yana 2ta 1 litrli chiqib qoladi. Hammasini solib olay, keyin ko'rsataman. Mana azizlarim, achishuvni ham yopib oldik. Orqasidagi ovqatga soladigan achishuvni yopib qo'yishdi. Bugun bolalarim uyda-da, ertasi men ketishadi. Ancha qarashishdi. Baraka topkunlar. Mana ovqatga soladigan. Qumo ajoyib chiqdi. Shunaqa mazali ko'kla soldim. Chesnok solmayman men. Peris bilan pamildori 10 kilo bo'lsa, peris 4 kilo. Yarmidan ham kamroq solaman. Taxir bo'lmasin deb. Bu bo'lsa, endi menimsa achichuv mana. Qovurma achichuv. Chesnogi bor, ko'klari bor. Ozgina garimdorisi bor. Bu yopilgandan qolgan. Bolalar yeyishsin, bu ham yopilgandan qolgan. Boya tuzlamamiz. Mana tuzlamaga o'xshatib qildim.
ichiga hamma narsa soldim. Piyozi ham bor, ko'klari ham bor. Hamma narsasi bor. Hozir solib qo'ydim suvga, hali qaynamagan. Qaynab chiqqandan keyin yarim soat polni qaynaydi. Eson-omon qaynatib olaylik. Yaxshi chiqsin, Xudo xolasa.